Assalomu alaykum oyijon. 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 Nima to'g'risida gaplashyapsizlar, o'sinjonlar? Shpionlar to'g'risida. Nega muncha ko'p? Yana aliment yuboribdi. Mana shu pulga bolamga velosiped olib bermoqchi edim. Yana xotinchangizga qimmatbaho narsa olganga o'xshaysiz, a? Barakalla. Oyijon, anularingiz meni uydan itarib haydab chiqarib yuborishdi. Nimaga? O'pkangni bossang-chi. Ana, ko'ring. To'ppa-to'g'ri oyijon. Oyijon birinchi bo'lib o'zi kiyim oldi. Keyin oyijon mamlaringiz hammasini kiyintirdi, ko'rdingizmi? Keyin mama muzikasini qo'yib yubordi. Va shunaqa qiyomat boshlandi oyijon. Bunaqa qiladi, qarang. Kim bo'ldi u? Nigora-ku, oyi. Voy yergina yutkuray. Ey, to'xta. To'xta deyapman senga. Yana 5 minut. 5 minutgina qoldi oyijon. Stipendiya